Jasliq yopilishi yuzasidan O'zbekistonga befarq bo'lmagan xorijiy shaxslar fikr bildirishmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 19-son ixtisoslashtirilgan jazoni ijro etish koloniyasini tugatish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Jasliq Qo'rg'onda joylashgan xalq orasida ham Jasliq nomi bilan mashhur muassasaning yopilishi yuzasidan O'zbekiston hayotiga befarq bo'lmagan bir qator xorijiy shaxslar ijtimoiy tarmoqlarda munosabatini bildirishmoqda. AQShning O'zbekistondagi sobiq elchisi Pamela Spratlin: juda ham ramziy ahamiyatga ega qaror. Modomiki Jasliq to'liq yopilar ekan, umuman qayta ochilmasligi lozim. Bu qaror o'tmish bilan rishtalarni uzish uchun o'ta kuchli va zarur ishora bo'ladi. Yangi O'zbekiston uchun unday maskanlar kerak emas va hukumat buni anglab yetgani nihoyatda muhimdir. Human Rights Watch vakili Andrew Stroglin: bu oxirgi o'tgan qisqa muddat ichida yangragan yaxshi yangiliklarning biridir. Shunga qaramay, bosib o'tilishi shart bo'lgan katta yo'l oldinda. Hukumatda ko'pchilik islohotlarga intilsa, ayrimlar uning aksini bajarmoqda. Human Rights Watch vakili Steve Svetlov: shaksiz, bu O'zbekiston uchun yaxshi yangilik. Umid qilamanki, epoxaning yakuni ham shu. O'zbekistonning shov-shuvli zo'ravonlik ishlari aynan Jasliqda sodir etilgan. Muassasani yopish bilan prezident katta siyosiy jasorat ko'rsatdi. Tarixni o'rganish kerak. Xatolar takrorlanmasligi kerak. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum barodaron tojik. Mo shumora baroy minoksidil megam, mana 3-5 baroy rishan dori giribsa budan. Va shumora metonel omada yamijab girin. Interneti sofsavdo.ru. Menga eng katta siyosatimga dushman qilgan avvalambor Xorazm viloyatini hokimi janob Ermanov kommentariya, mana Ermanovga men tabrik so'zi yuboraman, mana kommentariya senga va senga o'xshagan noinsoflaringa. Sen juda advokat bo'lib hokimni, shahar hokimni jinoiy javobgarlikka tortamizsan, sen bosh vazirimizga iltimos qilding. Mana endi seni qilgan menga do'stliging, mana bugungi chiqqan san to'g'ringda va meni siyosatim to'g'risida mana. Sen noinsof, menga do'st bo'lsang, yerni buzishdan oldin nima qilasan sen, qo'lingdan kelmasa yerni buzib. Mana kommentariyani o'qi. S kommentariyami internet пользуют отношения сноса недвижимости после премьера министра. Borganlardan keyin odamlar nima deyapti? Mana bugungi ertalab mana seni rasming. Seni rasming yo'q bu yerda, bosh vazir bilan prezident siyosatiga nalat deyapti. O'tirgan odamlaring, atrofingda yurgan odam, mana menga qilgan sizlarni 2 yildagi dushman. Uni buzishdan oldin kallang bilan o'tirib, yerga buzgandan foydami u noinsoflarga shuncha pul berdik, 30 milliard, 50 milliard pulimni olding. Nima qilasan u pulni? Sen nima? Katta xolangning pulimi bu, minfindi puli. Yo, o'tkazib qo'ygan joying bormi sen O'zbekistonga bittangchi noinsoflarni? Birovni ishdan olish bo'lsa, darrov advokat bo'lasan. Jinoiy javobga tortish bo'lsa, darrov hammanga advokat bo'lasan. Buni men qanday o'qib kabinetda tinch o'tira olaman? Mana bugungi ertalabki menga bo'lgan taklif. Bering o'sha mana salomimni. Mana ikkinchi janob Qashqadaryoni vallomati bor bir. Ruziyev degan 5 yil qishloq xo'jaligi vaziri bo'lgan noinsob. Mana xizmatimizda rahbari borgandan keyin mana 19.00 1 avgustgacha Azizov borgandan keyin mana chiqqan hamma akkauntdagi hamma oliglar bitta jinning qarindoshi bilan aloqa butun dunyoni sharmanda qildi mani siyosatim. O'zingni rayoning, o'zing hokim bo'lgansan, u qilaman, bu qilaman, tayyor hokimni. Bitta odaming yo'qda, u Dehqonobodga tarmashasan, likkillar. Mana seni qilgan menga do'stliging, O'zbekistonning hozir ochiqlik, poklik, kecha kunduz uxlamay qilgan siyosatimga, sen atrofingda o'tirgan hamma noinsoflarga qilgan do'stliging. Qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni tippa tuzuk turgan odamni? Odamku, sen o'zingdan xulosa qil, sen uyingni kelib birov buzsa.
noinsofman. Kim sizlarga aytdi? Men sizlarga qaysinga topshiriq berdim? Buzgun deb. Birontanga topshiriq bergan yo'q, men buz uyni, o'qil uyni, balo qil. Men sizlarga aytganman, odamni rozi qilib janob Zokirov degan mo'allim vazirim bilan birga o'tirib, proyekt qilib, bosh vazirga hisobot qilib, keyin qilinglar deb berganman. Mana sizning do'stliging janob Ruziy. O'zingni o'sha rayonga hokim qilib yuboraman aytib qo'y. Mana bugun komentariy internet pользуют отношения сноса недвижимости Farg'ona viloyatining hokimi Noinsof Rishtonda. Shuncha pul berib, yaxshi nasrja qilib, men sizlarga tayyor pul beryapman. Nima deb pul beryapman? Bo'obod qishloq qilinglar deb. Mana sizning menga do'stliging, janob haligi G'aniyev degan vallomat. Atrofingdagi yurgan noinsoflar bilan mana hamma narsa, mana sani rasming yo'q, prezident rasmi bor. Odamlar yig'layapti. Prezident mana ko'rgin internetda. Hamma G'aniyevning gapi yo'q. Sen noinsof borib ahmoqlargacha shu xuddi Ermanovga o'xshab biza buz deysan. Buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz. O'zingni kallangni buz. Men seni shu uchun tarbiya qo'yurdim. Mana sizlarni qilgan do'stliklaring, mana sizlarni qilgan hamma sizlarga qosh qo'yaman deb ko'zni chiqarib butun O'zbekistonni mana endi detski trud bor edi, detski trud yo'q. Hech bola qolmadi endi. Endi faqat O'zbekistonda hamma mana shu internet nima prezident topshiriq bergan buzish, odamlarni norizo qilish. Nechi marta aytdim, noinsof Men Rishton bo'yicha ham senga shuncha pul berib aytdimki, Rishtonni yangi qilish kerak, rozi qilib qilish kerak deb. Janob G'aniyev tajribali hokim. Sizlar qanday qas Ruziyev ikkovon xiyonatchisan. Mayli Ermanov kecha kelgan. Sen ikkovonchi. Sizlar bilan mana shunday katta-katta ishlarni biz amalga oshira olamizmi? Hech qachon oshira olmaymiz. Nimaga sen sizlarga bir topshiriq berish o'zi odam qo'rqadi. Nimaga sangiz saviyang yo'q, biliming yo'q, iliming yo'q, kitob o'qimaysan, prezidentning qarorini o'qimaysan. Ularni hammasi inobatga olib, albatta bugun mana yana men selektorda o'zim o'tkazganim umuman 4 ta sektorni ishini bosh vazir mana shu bir haftaning ichida yangi menga qaror taklif qiladiki 4 ta sektor ishlamayapti. Ikkinchidan mas'uliyat va javobgarlik yo'q. Uchinchidan odamlarni men birinchi kundan aytayapman, odamni bugun rozi qilaylik. Asizlar o'zi rozi qilish aqda tursin, qilgan ishing hammasi norozilik. Hammasi norozilik. Shuning uchun mana eng katta bu kun tartibiga o'tishdan oldin eng katta masala bosh vazirimiz 4 ta sektor bo'yicha prezident qarorini tayinlaydi. Mas'uliyat va javobgarligi. Hamma yerda shu faqat Urgench, Urgench Ashxobod ko'chasi, mahalla Ashxobod, g'orot Urgench hamma internetda. Hamma yerda Qashqadaryo, Navoiy Мана, к примеру, город Навайо в рамках программы по строительству социального жилья в 2018 году было сдано 16 семиэтажных домов. Квартиры выдавались малообеспеченным жителям по льготным ипотечным кредитам. В январе застройщик и банк пересмотрели его условия, в связи с чем цена на двухкомнатные квартиры повысилась на 25 миллионов, трехкомнатные 47. Это вызвало возмущение среди владельцев квартиры и стало причиной коллективного обращения хакимият. Кабул, бу нима деген гап кана? У санда нима бу? Бу нима яна ойим манге? Ассаламу алейкум, мухтарам президент. Мухтарам Шавкат Мирзиёевич, ҳақиқатан ўз келиб шунақа ҳолат бўлди. Биз мана шу шаҳардаги 10 та уй бўйича дастлаб қурилишда биринчи нархини бервдик, шу иккинчи ўзини реал қарордан кейин нарх чиқканда шу масала келиб чиқди. Мухтарам Шавкат Мирзиёевич, мен узр сўрайман бўйича. Buni o'z joyida kelib to'rtta seti bilan arasini ochuvdik hisob qurilish masalalari bo'yicha. Agar prezident siyosatini o'tkazaman deb qurilishni boshlagan bo'lsang, o'zingni oyligingdan to'lab bo'lsa ham odamlarni rozi qilib o'sha quruvchiga ayt, sen bir yil shunday qilgin, kelgusi yil og'ayni foydang bilan chiqasan deb. Darrov quruvching bir yilda boy bo'lish, mana Sirg'alida qanday gaplar chiqib ketdi. Men uy qurib, mana sizlarda sizlarga o'xshagan noinsoflar bilan ishlaganim uchun buni butun O'zbekistonda, butun dunyoga sharmanda qilyapti. Ermanov, Ruziyev, G'aniyev va shunga o'xshagan odamlar. Biz 2,5 yilda bergan pulimiz 30 yilda tadbirkorlikka bermagan pulimiz. Agar nima deydi, miqdorini olsak, ko'proq. Ko'proqdan, undan ham ko'p.
Xo'sh shunday ekan. Buni natijasi iqtisodiyotda, buni natijasi odamlarning kayfiyatida, buni natijasi yalpi ishlab chiqarishda bo'lish kerak. Uni shu bergan kreditni 60% hali iqtisodiyotda o'zini ta'sirini ijobiy ko'rsatgan yo'q, janob Qo'chqor. Bu sani qip-qizil sanayibing. Qip-qizil sanayibing. Mana ertalab shu internetda o'qib tinchimadi hali bu. Shuning uchun Aripov bilan Nizamiddinovga topshirib, qaysi viloyat hokimini ishdan olishni taklif bering. Menga kerak emas. Men yana bir marta aytayapman. Bu siyosat bilan biz uzoqqa boramaymiz. Zo'ravonlik siyosati bilan, agar zo'ravonlik siyosati bo'lganda 30 yilda zo'r bo'lib ketardik biz. Bu madaniyatsizlik bu. Bizda hozir qilgan Ermanovni qilgan qilig'i, Ruziyevni qilgan xiyonati, xiyonat Ruziyev qilgan xiyonati. Uchovi internetga murojaat qilsin. Uchta hokimimiz Abdulla Imaj internetga. Ruziyev ham, Ermanov ham va G'aniyev ham hammasi. Qanday qilib murojaat qilishini siz o'zingiz ayting. Butun elga aytsin. Mani ahmoqligim uchun, mani xiyonatligim uchun O'zbekistonda unda o'ylamanglar. Man ahmoqman. Man xiyonat qilganman. Millat emas, mamlakat emas, davlat emas deb o'sha kerak bo'lsa butun blokerlarni hammasini yig'sin ular. Yig'sin blokerlarga o'zlari hisobot bersin.